Assalomu alaykum obunachilar, assalomu alaykum gazabli ishqibozlari. Mana bugun sexdan video qilyapmiz. Qup-quruq gazablo'lar mana tayyor. 2000 ta tayyori bor. Hammasi 100% quruq. Paddonda 40 tadan lentalab upakovka qilib qo'yilgan. Holatlari o'ta ham idealniy. Ko'rishinglar mumkin. Avtomat reskalarda kesilgan. Qattiqliklari, kilolari 25 kilodan kam emas. O'ta ham qattiq gazablo'lar. Kelib bemalol ko'rib, olib ketishinglar mumkin. Narx tayyor holatda turibdi. Hech qanaqa zakazga yo boshqa narsa qilmaysizlar. Bu yoqda ishlab chiqarish jarayoni. Xo'p, mana kesalaring, olasalaring, texnikalaringda kesalaring, karalarda yuklab beramiz. Xo'p, bu karadan ham yangilari bor. Kimga kerak bo'lsa sotiladi. Bu yoqda mana qumlar yangi to'kildi. Bu yoqda yangi gazablo'lar chiqyapti. Ko'rishinglar mumkin. Hammasi lentalab idealniy holatda. Mana qolipda holatlari 24 talik qolipda chiqadi. Avtomat reskalarda 2 bosqichli sushilkalarda kesiladi. G'ishtlar narxiga kelsak 17 ming so'mdan bemalol kelib ko'rib, xohlasalar ham boshqa razmerlar ham bor. 40lik, 35lik har xil razmerlar chiqaveradi. Ular narxi kubasiga 470 ming so'mdan narx chiqadi. Mana, cheklanmagan miqdorda bor. Xo'p, bu yoqda mishalkalari. Mana bu yoqda 12 liklar terilyapti уже. Domga zakaz olingan 12 ligi. 20 likda endi boshlaymiz. Xo'p, bu yoqda qoliplar, avtomat reska. Ko'rishinglar mumkin. Manzil Farg'ona viloyati Toshloq tumanida. Narxlari 20 lik standart 17 ming so'm. Tayyor qup-quruq holatda turibdi. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar.